Hello, salam, welcome. I'm going to Minecraft Diamonds. Har doim deyek bunga bishlayman. Bugun sizga mana bunday montaj qilishni o'rgataman. Ha, bu mening yangi skinim. Qop, kanalga ketdik. Qarochi, biz Google'ga kiramiz birinchi. Mana bu qidiruv masalasini fansiga qarab Droid X Time skiniga kiramiz. Hozir mana mana bunga kiramiz. Do'stlar, men skinimni almashtirib qo'ydim. Eski skinimni, eski skinimni yo'qotib qo'ygan edim, hozir topdim. Mana bu birinchisiga kirib kiramiz. Mana bu birinchisiga, mana bu mening skinimning nomi. Hozir chiqdi mana skinim ham. Eski skinim bu aslida. Mana qarachi, mana val paperimdan o'shaga kiramiz, qarachi. Xo'p, mana shu yerga kiramiz. Kirganimizdan so'ng bir pas kutamiz, pastroq tushamiz. Mana bu yer, mana bunday rasmlar chiqadi. Bunday rasmlarga o'z skiningizni qo'ysangiz bo'ladi. Hozir o'rgataman qanday qo'yishni. Tanlagan rasmingizni ustiga bitta bosib, mana bu cholsi skinga kirib, mana bu reklamani nima deydi, pastga nima qilib, mana buni bosib xohlagan skiningizni qo'yasiz, gatovani bossasiz hozir. Boshidan uzr. Mana bu Kovronbekni skini, xo'p. Mana bunday bo'ladi. Ya next bosib yana skiningizni tashlaysiz. Mana bu mana yangi skinim. Yangi emas, aslida eski, lekin men shuni yo'qotib qo'ygan edim. Mana bu yana bitta eski skinimni qo'yaman. Do'stlar, albatta men endi mana shu skinda video olaman. Bu skinni esa agar ol shu skinda ol video ol desangiz, shu oq skinimda olaman. Agar buni sizlar xohlasangiz, mana bu nima deydi, yashilda olaman. Menga aslida yashil yoqadi, birinchi skinim mana. Xo'p, mana shunday qarachi bo'ladi. O'zingiz galereyaga kirib qilib bo'lsangiz bo'ladi. Yana bitta qo'yaylik, Kovron biznesini. Lekin Telegramdan skajar qilib olsangiz skinlarni, mana bunday qora. Qarshi kanalimga like bosib obuna bo'lishni unutmang. Manga hay do'stlar.